Pulni pul topadi, ketmonni ahmoq chopadi deyishadi. Ko'rmaganni ko'rgani qursin deydilar. Ko'rpangga qara oyoq uzat degan gap bor. Osh sig'magan orqangizga loviyani tiqib nima qilasiz? Bir balosi bo'lmasa shudgorda quyruq na qilur. Qush uyasida ko'rganni qiladi bolam. Mushuk tekinga oftobga chiqmaydi. Ho'kizni shoxiga ursang tuyog'i zirqiraydi. Sen odamlarni ko'ziga bo'ri bo'lib ko'rinasan, yesang ham, yemasang ham baribir og'zing qon. Bozor ko'rgan echkidan qo'rq deyishardi. Itdan bo'lgan qurbonlikka yaramas degan gapni eshitganmisan? O'ychi o'yini o'ylaguncha tavakkalchi ishini bitiradi deydilar. Pul qo'lni kiri. Hatto devorni ham qulog'i bor. Mayli, zorimiz bor, lekin zo'rimiz yo'q. Bo'laman degish el bir-birini botirim deydi. Bo'lmayman degish el bir-birini etini yeydi. O'z tilim, o'z dushmanim deb bekorga aytishmagan. Aytishadi-yu, odamni tilini suyagi yo'q deb. Bo'ladigan bola boshidanmi? Odam yoshligida nima eksa, qariganida o'shani o'radi. Hisobli do'st ayrilmas degan gap bor, og'ayni. Qaynona kelinni tuprog'ini bir joydan oladi deganlar to'g'ri ekan. Boshingni yesa-da mard yesin. Oshingni yesa-da mard yesin. Bir boshga bitta o'lim. Yo'l azobi, go'r azobi deb bekorga aytishmagan ekan. Odam molasi ichida bo'lar ekan. Kattaga katta dard yopishadi deyishadi. Birovga choh qazigan o'zi tushadi deb bekorga aytmaydilar. Tuhmat qilma bola. Tuhmat toshi og'ir deydilar. Mehnatni tagi rohat deydilar kattalar. Endi ishlagan ishlaydi. Boshomon bo'lsa do'ppi topiladi degan gap to'g'ri ekan. Onangni qozi xafa qilsa, dodingni kimga aytasan degan ekan.